azizlar bugun siz bilan yana men muqaddas taylanova bugun biz sizlar bilan qaysi mavzuni o'rganamiz xaridga oid suhbat qurish va chuseyo aochuseo grammatikasi haqida gaplashamiz bilasiz biz ososeo ososeyo xush kelibsiz iborasini oldingi darsda o'rgangan edik to'g'rimi assalomu alaykum mana bu olma nech pul turadi sam chono yo sam chon von i yo uch ming von turadi anisayo bu tanish bizda assalomu alaykum degan tarjimani bersa i sakva sakva bu bizda olma hisoblanadi de olma deganda nech pul nechta qancha degan tarjimani beradi olma xuddi olma o'zi yeydigan olmaga o'xshaydi lekin nechi pul qancha degan tarjimani beradi sam chon von von bilasiz bu aynan koreys <laughs> pul birligi hisoblanadi tasodgi chuseyo <laughs> beshta bering keling endi chuseyo va ao chuseyo <laughs> grammatikalari bilan yaqindan tanishamiz chuseyo degani o'zi bering degani chuda bu bermoq ya'ni fe'l dani olib tashlaysiz va syo qo'shimchasini qo'shasiz talab va buyruq ma'nosini beradi otdan keyin qo'llaniladi kim nima so'rog'iga javob bo'luvchi so'zdan keyin qo'llaniladi o'zbek tilida esa n yoki in degan tarjimani beradi aynan syo qo'shimchasi syoni ko'ryapsizmi chunki nafaqat chuga sa yoni qo'shamiz balki boshqa fe'llarga ham dani olib tashlab sa yoni qo'shsak bo'ladi ya'ni in yoki n tarjimani beradi bering o'qing yozing kuling degan ma'noda kopi tuvchanchi sa yo ikkita qahva bering kopi tuvchanchi sayo topiy bilasiz kofe degani tu jan bu chashkaga nisbatan ishlatiladi ikki chashka kofe bering degan ma'noda kelyapti chuda bermoq chusayo esa bering orenji olma e yo orenji olma e yo apelsin nech pul turadi oranji orange ingliz tilidagi to'g'rimi qarang o'zlashgan olma yo qancha turadi

oranji tasoki chusayo unday bo'lsa beshta apelsin bering krom bu yerda unday bo'lsa unday unda degan tarjimani beradi orenji bu apelsin tasobki beshta dona chusayo bering chuda bermoq sayo esa ing qo'shimchasi koreyada o'zi mevalar donalab da, da, sotiladi kilolab emas shuning uchun koreyaga borganingizda ham ko'rishingiz mumkin mevalarning ustida narxlar yozilgan bo'ladi shuning uchun e, hayratga tushmang bu yerda ham 5 ta apelsin bering degan jumlani nazarda tutyapman ao chuseyo endi keling chuseyo dan keyin ao chuseyo haqida gaplashamiz ao chuseyo aynan fe'lga qo'shiladi iltimos qilish yoki yengil tarzda buyruq berganimizda ishlatamiz ya'ni fe'l a yoki o ulliklardan iborat bo'lsa oxirgi oh, ullik yoki yakka yagona ullik bo'lishi mumkin to'g'rimi a chuseyoni qo'shasiz qolgan barcha ulliklar bilan o chuseyo bo'ladi lekin a, hada fe'li esa he chuseyo tarzda o'zgaradi hada ya'ni he ga o'zgaryapti keling misollarga murojaat qilamiz oda oda kelmoq va chusayo va chusayo bu yerda o dan olib tashladim undan keyin men a ni qo'ydim chunki o a ni chaqiradi to'g'rimi undan keyin esa chusayo qo'shildi ilkta ilkta o'qimoq degani tani olib tashladim chunki bu yerda i turibdi I dan keyin esa men nimani qo'shdim o ni qo'shdim Ilgo chusayo ilkousa o'qib bering yori hada yori hada yori hada bu yerda esa yori ri pishirmoq yori hada pishirmoq yori he chusayo pishirib bering ya'ni hada hega o'zgardi endi xohish istakni so'raganimizda aotril kayo iborasini ishlatamiz motrilao mot misol uchun nima degan tarjimani beradi motrilkayo nima xohlaysiz motrilkayo ayniqsa oshxonaga restoranga borganda nima xohlaysiz would you like deymiz misol uchun ingliz tilida to'g'rimi what would you like would you like degan ma'noda de keladi trilkayo aynan nimanidir siz xohish istakni so'raganingizda aynan shu iborani qo'llasangiz bo'ladi tinglovchi ya'ni misol uchun restoranga borgan bo'lsangiz to'g'rimi ya'ni siz menyudan ko'rib buyurtma berganingizda a o chu yodan foydalangan holatda javob berasiz no mo tovo yo nomu tovoyojuda issiq topda bilas p u ga aylanyapti keyin oyoq qo'shimchasi qo'shilyapti derazani oching iltimos chom yora derazani oching bu yerda ham ochsayo qo'shildi i pang pon t bu nonni paketga solib bering iltimos e'tibor bering bu yerda ham notta fe'li edi tani olib tashlandi o bo'lgani uchun oni chaqirdi ochisayo ip bering degan tarjimani beryapti chom esa iltimos degan tarjimani beradi o'zbek tiliga juda yaqin biz ham qilib bering yozib bering derizani ochib bering paketga solib bering ya'ni bering bering degan so'zni ko'p ishlatamiz to'g'rimi keling endi yangi so'zlar bilan tanishamiz an'anaviy tarzda siz bu galgi sonda ham shu so'zlarni yodlashingiz kerak bo'ladi chima chima yubka pacji pacji shim tishovchi tishovchi futbolka ingliz tilidagi ti shirt futbolka to'g'rimi ti shirt qarang o'zlashgan tishovchi aynan ingliz tilidan o'zlashgan so'zlar koreys tilida juda ham ko'p va ayniqsa hozirgi zamonaviy koreys tilida bu o'zlashmalarning soni kamaymayapti shu bilan birgalikda o'zlashgan so'zlarimiz ti kh pix harflari bo'lsa ya'ni t k p harflari bo'ladigan bo'lsa biz xuddi shu shaklda beramiz ya'ni T shochida ham t txga o'zgardi agar sizning ismingizda ham t p k harflari bo'ladigan bo'lsa T, P, K bilan yozilish ehtimoli katta agar siz shunday so'zlarni uchratsangiz ha demak bu koreys tiliga o'zlashgan so'z ekan deb xulosa qilishingiz mumkin ayrimlarini lekin hammasini ham emas champa champa kurtka undong xua undong xua krossovka ku do ku do tufli sillipo sillipo shippak yangmal yangmal paypoq chankab chankab qo'lqop moktori moktori mok tomoq hisoblanadi moktori esa sharf kabang kabang sumka ankong ankong ko'zoynak mo'ja mo'ja shapka bugundan boshlab barcha kiyimlaringizni koreychalab nomlab chiqing har doim kiyayotganda ham uni nomlang kabang ankong mo'ja shaklida muktori shunda yodda qolish oson bo'ladi bugungi darsimiz shulardan iborat edi barchasi tushunarli bo'ldi deb o'ylayman savollaringiz bo'lsa albatta izohlarda qoldiring telegram kanalimizni ham kuzatib boring hozircha anyon.